Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Xo'p, bugun bizda yana bitta kanal pul ishlash tizimiga ulanibdi. Monetizatsiyalar manimcha yonmagan. Hozir hammasini yoqib qo'yamiz. Ya prinimay qilamiz. Xo'p, bu yoqdan bu ketdi. Все video bosiladi. И bu yoqdan выключить кнопкасы bosiladi. И prinimay кнопкасы bosiladi. Tamam. Shu bilan hamma kanalimizda reklamalar yondi. Monetizatsiyalar o'chib qolgan ekan, hammasini to'g'irlab berdim. Xo'p, dollarga yo'naldi prozdan so'ng hammasi. Xo'p, keyingi narsa, VT knopkasini bossak, AdSense'imiz bormikan? AdSense'imiz, menimcha, O'zbekiston AdSense bo'lsa kerak. Da, O'zbekiston AdSense ekan. Jami 10 dollar pul ishlasalar, buni ham umumiy holatda pin kodlarini chaqirib beramiz. Original video qilish kerak, shunda kanal monetizatsiyasi o'chib qolmaydi. Salomat bo'linglar. Bo'ldi, hamma narsasi yo'q qo'ydim.